aytadi go'zal opa soat 3 gacha uxlamay qilyapman bunaqa bo'ladi bunaqa bo'ladi eng noto'g'ri ish 6 7 8 soat uyquni olmasa organizmi recharge qilmasa u qattan energiya top beradi naоборот uyquga to'ysa o'sha biz aytayotgan 4 soatli uyga vazifaga 3 2 soat vaqt ketadi productive efficiency oshib boradi-da juda ko'p studentlar menimcha 100% uxlamaydi yaxshi. Nima bilan? Balki dars bilan, balki dars bilan emas. Bu kishi aytganlaridek, har xil distraktorlar bilan band bo'ladi. Yarim kechagacha uxlamaydi. Chunki men ertalab turganimda qarayman, menga SMS yozishgan bo'ladi, guruhda yozishgan bo'ladi. 1da, 2da discussion ketadi. Nima qilsa uxlamasdan hozir? Yokida ertalab juda vaqtli turadi. Xo'p, ertalab vaqtli turishi faqat foydasi bor, zarari yo'q. Lekin kechasi uxlash kerak. Uxlaylar desam, ba'zilar noto'g'ri tushunadi. Ey, uxlasak darsni kim qiladi? Uxlamasangiz darsni qanday qilasiz? Bitta oddiy readingni diqqatingiz qochib, bitta pas